Bugun uy sharoitida kompyuter yig'ishda birgalikda ko'rib chiqamiz. Bizga kerak bo'ladi operativka DDR3 8 GB, SSD 256 GB hamda platamiz H61 hamda toshni ustiga shunaqangi i5 toshimizni kullerini qatirib olamiz. Xo'p, keysimiz Avatage brendidan standart. Qani unda boshladik. Video uzoqroq bo'ladi, shuning uchun bemalol ko'rishlaring mumkin. Toshni birinchi o'rinda shunaqangi plataga joylashtirib olamiz. Yonida ikkita qismi bo'ladi. Shuni ham aniq qo'yish kerak. Teskari machasiga qo'yib qo'ymaslik kerak. Keyingi o'rinda termopastani toshni ustiga surkaymiz hamda kullerni orqa tomoniga shunaqangi qatiriladigan qismi bo'ladi. Platani tayt qismiga qo'yib, kullerni qatirishni boshlaymiz. Kullerimizni platada kepu fan degan qismiga suqamiz. Simlarni ortiqcha turmasligi uchun yoniga qistirib qo'yamiz. Kullerni asosan shunaqangi X ko'rinishida qatirsa ancha qulay bo'ladi. Bir tomonini to'liq qatirib olsangiz, ikkinchi tarafi ko'tarilib ketadi. Shuning uchun X usulda qatirgan ancha ma'qul. Xo'p, kullerimizni qatirib oldik. Endi operativkaga adashmasdan tishi bo'ladi. Shu tishini orqaga tortib turib, shu qismini o'rnashtiriladi. Shunaqangi ovoz chiqadi, tiqqatib. Shunga e'tibor berish kerak. Shunda to'liq tushgan bo'ladi. Keyingi o'rinda SSD bo'ladi. Case'da o'rnatib bo'lgandan keyin qatiramiz. Case'imizni ochamiz. Avatage brendidan standart case hisoblanadi. Rangi qora, ichida 450 vatli blok pitaniya o'zi chiqadi. Case'imiz ochish jarayoni ofis ishlari uchun bu kompyuterimiz bemalol boshlang'ich buxgalteriya, ofis, kompyuter bilan tanishuvchi yoki misol yangi savodxonlikda o'rganayotganlar uchun bemalol ishlatsa bo'ladi. Xo'p, ko'rishlaring uchun ichidan power kabel hamda platani qatiradigan boltlari chiqadi. Shu qismini bir yo'li pastki tomoniga chiroyli qilib yopib qo'yamiz. Xo'p, endi platada qatirish uchun shunaqangi bronzalar bo'ladi, sariq rangli. Bular case'da tayyor teshib qo'yiladi. O'rni shuni rezbasi orqali qatiriladi. Jami biz o'rtacha 4 dona qatiramiz. Yetadi. Platani katta kichikligiga qarab, misol uchun kattaroq platalarda 6 ta, 8 tagacha bo'ladi. Xo'p, endi qatirib oldik. Case'ni orqa tarafini ochamiz. Sababi blok pitaniyaning kabellarini orqa tomondan olib o'tsa, ancha chiroyliroq bo'ladi. Misol oldida ko'rinib turmaydi. Baribir ko'rinadi-yu, nisbatan bunga qaraganda ancha ko'p ko'rinadi. Bunda kamroq bo'lib chiqadi. To'liq simlarni ochib olamiz, ajratib. Va platani case ichiga qo'yishdan oldin shunaqangi panel qismi bo'ladi. Shuni ham qo'yib olamiz. Teva qismida birinchi biriktiriladi, tayi esa shuna qilib mahkamlab qo'yiladi. Platamizga keladigan bo'lsa, platani shu ko'rinishda qatiramiz hamda salafanning ichida o'zini boltlari bo'ladi. Biroz yuqoriroq, shu orqali qatiramiz. Xo'p, bunga ham shu 4 dona bolt qatirganmiz. Bemalol uy sharoitida o'zingiz yig'ib olishingiz mumkin. Endi SSD ni qatiramiz. SSD'imiz Dahua brendidan 256 GB. Bemalol misol sistema hamda D-papka uchun yetadi boshlang'ich ishlarga. SSD ni shu joyga joylashga qaror qildik. 256 GB SSD'imiz 2 dona bolt bilan mahkamlab qo'yamiz. Hamda endi asosiy pitaniyalarni plataga suqishni boshlaymiz. Shunaqangi 24 pilli platada maxsus joyi bor. Shu joyiga mahkamlab suqiladi. Hamda e'tibor berish kerak, tishi bo'ladi. O'sha tishi bir-biriga kirib qoladi. Keyingisi protsessorimiz uchun hamda parra uchun pitaniya 12 voltni tashkil etadi. Bunda ham shunaqangi o'zini tishi bo'ladi. Krepleniya sanchilib borganda tishlab qoladi.
Keyingisi SSD uchun pitaniya hamda shleftini ham bir yo'la qo'yib ketamiz. Shlefti plata bilan chiqadi. Biz esa shlefti shunaqangi noodatiy prujina shakliga keltirdik. Osilib turmasligi uchun. Xo'p, buni SATA shlefti portiga suqamiz, SATA portiga. Kompyuterimiz deyarli tayyor. Endi oldi asosiy panellarini ulashimiz kerak bo'ladi. Simlari shunaqangi betartib turmasligi uchun bo'lsa zajimda yoki misol platani ichidan ham simlar chiqadi. Shu simlarda mahkamlab qo'ysangiz ancha tartibli turadi. Videomiz vaqti ancha uzoq. Bemalol shoshmasdan ko'rib, o'zidan yig'ish imkoniyati mavjud. Agar kompyuterga shunaqangi aksessuarlar, qo'shimcha qurilmalar kerak bo'lsa, bemalol shu video ostidagi yoki videoda ko'rinayotgan raqamlarga misol yoki bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, yetkazib berish xizmatlarimiz ham mavjud. Xo'p, oldi panel qismiga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda audio qismi, bu naushnik hamda mikrofonlarni plataga ulaveradi. Hamda USB porti bo'ladi. USB portida oldida ikkita fleshka yoki mishka bemalol foydalansa bo'ladi. Asosiy kompyuterimizni yoqib o'chiradigan qismi panel deyiladi. Shu panelda rasmini iloji bo'lsa qo'yib qo'yamiz. Bir tomoni tishi kam bo'ladi. O'sha tarafidan powerni suqib, uni oldiga reset tugmachasi perezagruzka suqiladi. Hamda powerni yoniga power led degan ikkiga bo'lingan shu chiroqchani kabel chiqadi. Shuni suqiladi. Uni oldiga HDD led suqiladi. Bu misol Winchester ishlayotganini yoki qandaydir nagruzka bo'lganda Winchesterga tushayotgan yuklamani ortib ketganda ko'rsatib beradi. Xo'p, kompyuterimiz deyarli tayyor. Yon qopqog'ini yopamiz. Hamda endi buni dasturlash, ya'ni programma qilish qoldi. Programma qilishni ham iloji bo'lsa keyingi videolarda noldan ko'rsatib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like bosib obuna bo'lib qo'ying. Shunaqangi foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun harakat qilamiz iloji boricha manfaatli videolar chiqarishga. Kompyuterimiz tayyor. Bizni kuzatishda davom eting.